Баарың деди, агар шайлабасаң, деди, асфальт жарылып кетсин, көрбөгүлө, акчамды кайтарып ал. Мана ушулар баары 4-номер мана шеттен асфальт qilib berdi. Mana shu bari mahallalar o'shaga голос berdi. U yoqqa borganda to'xtatishdi. Nimaga deganda, u yog'i o'sha bolaga голос bermayman degan. Жакында эле басышты бир ай. Бир ай болду эле, э? Ким басты буну? Билбесем мен. Ким басканын да билбейсизби? Жок, мен кошулмаганмын да бул иштерге. Ким басканын да билбейсиз. Жок. A mana unda yangi asfalt, mana 15 kun bo'ldi mana asfalt qilganiga mana. Bu yangi asfalt mana u. Kechagida yorib ketaman asfalt, agar o'tib o'tsam deb, bu yerda hamma agentlar o'tib yurdi. Hamma qo'rqdi keyin. Tojiklar qo'rqibdi. Asfaltni buzib dedi, баардыгыңды уруп акчамды алып кетем dedi. Каша керек эмес. Ertadan aytdi, majlis bo'ldi, kasha bo'ldi, shu bilan man ketib qoldim ish bilan. Пулду канчадан таштап атканын эмнеге айтпай атасыздар? Yo'q, man buni sheflar biladi. Man har kuni ishga borib kelaman, uydagilar biladi. Man to'sib bilmayman. O'sha bolani zavodda, o'sha kim 4-niki asfalt zavodda direktori o'sha bola. Төмөн бери 1 километр жерди мен Жок, эски көчөнү сизден уруксат албай эле салып коюп, басып коюшту аны. Маняка 200 миң ajratdim dedi. Анан азыркы барган жерибизге 150 миң бердим деди. Бул канча деп атат. Анан бир жерге 150 санап атат иш кылып. Түшүндүм. Анан ички көчөнү мен маалыматым жок, кимиси спонсор болуп басты, кандай болуп азыр. Жок. Туурусун айтсак, бизден кабар бербей эле кылышкан экен да. Бизге айтпай эле. Незаконный кылышканбы ошондо? Эми ону мыйзамга туура келеби, келбейби, билбейм. Неме? Кыскасы, сиздерде бир да документ жок бул жерде? Жок, жок. Эчтеке жок. Ону самовольно өздөрү кылышкан.